Yordam beringlar. Kim bor? Yordam beringlar. Farzandim o'lib qoladi. Yordam bering. Sekinroq, namuncha baqir-chaqir qilasiz. Siz bolangizdan boshqa kasal yo'qmi bizda? Hozir qizim o'lib qoladi. Shuna qizimga qarang. Yo, oldin to'lov qiling, keyin qaraymiz. Hozir pulim qolib ketdi. Telefonim bor. Telefonimni zalabga qo'yib. Sizda qalay ko'p cho'rinib yotganingizni qarang. Oxirida ehson qilaveringlar deb ketaverasizlar. Ana kassa borib to'lov qilay oldim. To'lov qilaman, bo'ldi. Siydi. Shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'mat, yo'q men son qiymat. Dunyo Bolam, meni kechir. Kambag'alligim uchun meni kechir, bolam. men son qiymat. O'ylab qolaman o'tkin sholam, mol dunyo. Voy, assalomu alaykum. Nima bo'ldi bu qizchaga? Vaalaykum assalom. Bandani bular kelishaydi, bularga qaraymizlarmi? Yo, bular oldin kassaga to'lov qilishlari kerak. Bu yangimisan deyman. Bularga qaramanglar do'stlar, tashib ko'rishadi. Sotuda badan, tavba qil qo'rq Alloh daftidan. Bu pul inson qarordan ustun emas, tushundingmi? Do'stim, ham pulni oling. Yo'q, kerak emas aka. Pul qo'lga kira. Bugun menda bor, ertaga sizda ham bo'ladi. Yoki sizni hozirgi holatingiz bir kun kelib menda ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir buni olib, yaxshi kuningizga ishlating. Texnosity firmasi nomidan sizga ehson bu. Chin yurakdan. Rahmat. Sen bugundan boshlab ishdan bo'shading, tushundingmi? Senda kerak